Shu hafta Apple taqdimoti WWDC bo'lib o'tdi va sohada revolyutsiya ro'y berdi desak ham bo'ladi. Birinchi iPhone chiqqan paytda sensorli telefonlar asr boshlangan edi. Endi esa Apple AR ko'zoynaklari, ya'ni Vision Pro chiqishi bilan ana shu AR ko'zoynaklar har kuni ishlatiladigan gadjetlar orasiga o'tadigan asr boshlandi. Ya'ni aynan shu gadjet deb shaxsan mening fikrim bo'yicha taxminan 5 yillarda butunlay smartfonlardan ko'zoynaklarga o'tib ketamiz deb o'ylayman. Ammo ushbu mo'jizaviy gadjetga o'tishimizdan oldin Apple'da yana qanday yangiliklar ko'rsatilganini birinchi sizlarga aytib beraman. Tezda. Hammasini ham emas, faqatgina sizlarga qiziq bo'lganlarini. Xullas, salom. Bu Technoplov. Men Sadullo Abdullayevman. Farizasi bosmaydi, chunki yana Samarqandga ketib qoldi. Ana, o'zingizlar izohlarda rahmat deb ketinglar. Fariz bossiz qoldinglar bu safar. Demak, 15 düğümlik M2 chipida ishlatilgan MacBook Air taqdim qilindi. Ingichka, og'ir emas, juda ham kuchli M2 chipi bilan jihozlangan va hattoki og'ir bo'lmagan montajga ham qodir. Solishtirib ko'rishingiz uchun mana shu videoni montajyorimiz M1 chipi bilan jihozlangan MacBook'da montaj qilgan. Va yana bitta solishtiruv beraymiz sizlarga. Mening mana bu Intel protsessorda ishlatilgan MacBook'imdan MacBook Air M2 12 marta tezroq, 12 marta kuchliroq, 12 marta. Men atigi 2 yil oldin sotib olganman buni. Yangi MacBook'ning batareyasi esa 18 soatlik ishni chidab beradi. Tokka tiqilmagan holatda bemalol kafega olib chiqib ketib ishlab o'tirsangiz bo'ladi. Kamerasi 1080 piksel, display Liquid Retina. Yangi operativ tizim macOS Sonoma'da esa mana shu kompyuterlar uchun gaming mod paydo bo'ldi. Ya'ni o'yin o'ynayotgan paytingizda Mac kompyuterlarda protsessorning butun kuchi ana shu o'yin yaxshi ishlashiga yo'naltiriladi. Bu degani endi Apple kompyuterlarda ham bemalol o'yin o'ynash mumkin bo'ladi. Nima bo'lganda ham hech bo'lmasa umid qilamiz shunga. Apple aytishi bo'yicha va shaxsan men uchun ham bu 1300 dollarga 15 düğümlik eng zo'r laptop hozirgi paytda. Aytgancha mana shu yangi model paydo bo'lgani uchun M2 chipida ishlatilgan 13 düğümlik MacBook Air 100 dollarga arzonlashdi. Olaman. Aniq olaman. Nega? Chunki 12 marta tezroq deyishganda ko'tarmayman. Oglarim kelyapti, o'zimni qanaqadir bechoradek his qilaman bo'lmasa. Endi jiddiy apparatlarga o'tsak, Mac Studio ham yangilandi. Agar esingizda bo'lsa, ana shu Mac Studio'ni men Instagram sahifamda unpacking qilgandim ASMR bilan birgalikda. Havolani videoning tagida qoldirib ketaman. Xullas, ana shu mahluq endi M2 Ultra chipiga ega bo'ldi. Umuman tasavvur qilib bo'lmas kuch. M1 Max chipidan bu 25% kuchliroq. 76 ta grafik yadro, 192 GB RAM, doimiy xotira emas, RAM va undan tashqari 134 milliard tranzistor. Photoshopda o'zingizni ozg'in qilib ko'rsatishingiz uchun kuchi yetadi xullas. Narxi 2000 dollardan boshlanadi. Arzon deb o'ylamang bu kompyuter uchun agarda MacBook bilan solishtirayotgan bo'lsangiz, chunki hali monitorni ham sotib olishingiz kerak bo'ladi, xuddi shunaqa narxga. Katta bloklik, mana bunday protsessor, ya'ni Mac Pro ham M2 Ultra protsessori bilan paydo bo'ldi taqdimotda. U haqida umuman gapirmasam bo'ladi. Narxi 7000 dollardan boshlanadi. Xususiyatlari ko'zingizni oldida. Bizaga emas bu haqida gapirish. Endi iOS 17 da qanaqa yangiliklar bor. Masalan, sizga qo'ng'iroq qilishsa, har bir kontakt uchun mana bunday chiroyli-chiroyli muqovalarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni odamni rasmini alohida har xil chiroyli yozuvlar bilan bezatib qo'yish mumkin. iMessage'ga esa Telegram'ga o'xshab stikerlar qo'shildi. FaceTime'da esa video xabarlarni yuborish imkoniyati paydo bo'ldi. Va qiziq funksiya, yaqinlaringiz telefonda ko'rsatilgan joyga yetib borishi bilan sizga xabar keladi. Masalan, qizingizni taksiga o'tkazib yuborsangiz, u uyga yetib borishi bilan sizga xabar kelish kerak. Agarda xabar kelmasa, demak uyga bormadi. Aldavotdi sizni. Yana nima? Name drop funksiyasi. Agarda iOS 17 da ishlatilgan ikkita iPhone'ni bir-biriga mundoq yaqinlashtirsangiz, telefon kontaktlarini bir-biriga yuborsangiz bo'ladi. Bu haligi 97lik 826 qilib o'tirishdan yaxshiroq nima bo'lganda ham. Hech bo'lmasa qandaydir oliftagarchilik. Yana bitta yaxshi yangilik AirDropdan bir-biriga narsa o'tkazayotgan yilda yonma-yon turishingiz shart emas endi. Agarda boshida mana AirDropdan narsa yuborishni boshlagan yilda, keyin uzoqlashib ketsangiz fayllar o'taveradi internetdan, uzilib qolmaydi. Agarda Siri ishlatadigan odam bo'lsangiz, endi uni Hey Siri deb chaqirmaysiz, shunchaki Siri desangiz, ha deb qoladi. Yana nima? Agarda uy hayvonlaringizni rasmga olsangiz, iOS 17 ular uchun alohida albomni galereyaga tiqib qo'yadi.
va hayvonlaringiz hammasi alohida o'sha albomga yig'iladi keyin. Agarda qaysidir o'rtog'ingizni hayvon deb chaqirayotgan bo'lsangiz va u albomda paydo bo'lib qolmasa, hayron bo'lmang. Bu haqiqiy hayvonlarda ishlaydi faqat. Haliga yangi operativ tizim Mac OS Sonoma chiqdi dedim-ku, kompyuterlar uchun. Ana o'shaning ichida agarda Zoom'dan kimlandir gaplashayotgan bo'lsangiz, o'zingizni kesib olib, prezentatsiyangizni har xilchasiga qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, o'zingizni kesib olib, dumaloqchani ichiga joylashtirib qo'ysangiz bo'ladi, yoki mana o'tiribsiz va orqa foningiz bor. O'zingiz va orqa foningizni orasida prezentatsiyangizni tiqib qo'ysangiz bo'ladi. Juda ham qiziq, chiroyli ko'rinadi. Safari brauzerda nima yangilik bor? Istalgan bitta saytingizni alohida dasturga aylantirib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni vkladkani dastur qilib qo'yasiz va xuddi programmani ochgandek ochasiz har bir saytni. Xohlasangiz. AirPods'larga o'tadigan bo'lsak, ularning shovqinni yo'qotish tizimi avtomatik tarzga ega bo'ldi. Bu nima degani? Masalan, ko'chada yurgan paytingizda ana o'sha noise cancellation ishlab turgan bo'lsa va birdaniga oldingizga kelib kimdir sizga gapirishni boshlasa, quloqchinlar bu narsani tushunadi-da, pasaytiradi ovozni va noise cancellationni ham o'chirib qo'yadi. Shunaqa qilib odamlar gaplashib bo'lganingizdan keyin u odam ketib qolgandan keyin noise cancellation yana boshdan yoqiladi va musiqangizni eshitib ketaverasiz. CarPlay'ni ishlatadiganlar bormi? Endi CarPlay'ga kabelsiz shunda telefoningizdan iPhone'dan ulanish mumkin. Apple TV ham yangilandi. Endi agarda Apple TV ishlatadigan bo'lsangiz va pultni yo'qotib qo'ysangiz, ana o'sha pultni iPhone orqali topib olish mumkin bo'ladi. Xuddi radar bilan qidirgandek bo'lasiz. Va ana endi nihoyat. Nihoyat 2023-yilning eng zo'r yangiliklaridan biri. Oldingi AR, VR, har xil mashinga o'xshagan gadjetlarni va shlemlarni, ko'zoynaklarni esdan chiqaringlar. Apple Vision Pro chiqdimi? Zamon o'zgardi. Ana shu Vision Pro ni oynasi va ko'zingizni orasida ikkita chip joylashgan bo'ladi. Bittasi M2, bittasi R1. R1 protsessori nima qiladi deb hayron bo'layotgan bo'lsangiz, u ana shu ko'zoynakda o'rnatilgan 12 ta kamera, 6 ta mikrofon va 5 ta sensorlarni atrof muhitga asoslanib birgalikda ishlashni ta'minlab beradi. Bu nima degani? Siz ko'zoynakni taqib turgan paytingizda qayerga qarasangiz ko'zingiz bilan o'sha yer bosiladi. Ya'ni xuddi sichqonchani boshqargandek bo'lasiz ko'zingiz bilan. Bu bir. Ikki esa qo'lingiz qayerda joylashmagan bo'lsa ham qo'lingiz orqali interfeysni boshqarsangiz bo'ladi. Ya'ni ko'zingiz bilan kerakli narsani tanlaysiz, qo'lingiz bilan esa mundom-mundom qilib bosasiz o'sha narsani. O'zi bilasizmi nima deyman? Bu ko'zoynaklar kinoteatrlarni o'ldirdi. Nega? Chunki ana shu ko'zoynaklarni taqqaningizdan keyin xohlasangiz atrofki muhit qorong'ulashadi, ko'z oldingizda katta ekran paydo bo'ladi. Shu ekranni xohlasangiz qo'lingiz bilan mundoq qilasiz-da kinoteatr darajasigacha kattalashtirib tashlaysiz. Quloqingizni tepa tarafda esa dinamiklar joylashgan bo'ladi. Bo'ldi. Kinoteatrlar o'ldi shu bilan. Men masalan kamroq borishni boshlayman. Ha, balki o'zini qandaydir atmosferasi bordir, lekin sohaga juda ham katta ta'sir qiladi. Chunki yana qo'shimcha sifatda aytib o'taman, o'sha ko'z oldingizda ko'zoynaklarning ichida ikkita katta 4K ekranlar joylashgan bo'ladi. Demak, sifat ham bomba bo'lish kerak. Undan tashqari esa iPhone, iPad, MacBookni o'sha ko'zoynakka ulab qo'yasiz-da, masalan, kompyuterni interfeysini bundoq ko'z oldingizga chiqarib qo'yasiz va ko'z va qo'l bilan boshqaraverasiz, yurib bu yoqqa bu yoqqa. Eng zo'r kichik detal esa mana bilmayman, hayratda qoldirgan detal. Mana ko'z oldingizda o'sha uchib turgan oynani ko'rasiz-ku, u atrofdagi jismlarga hattoki soyasini ham tashlaydi. Xuddi u haqiqiy qandaydir oyna bo'lgandek. Lekin minus tarafi, ko'zoynak batareyaga kabel orqali ulangan bo'ladi. Batareya esa cho'nchagingizda yuradi. Va ana shu batareya kabel bilan alohida kelmaydi. Ya'ni mundo batareyani kabeldan chiqarib qo'ya olmaysiz. Agarda kabel o'lsa, batareyani ham ishlatish ma'nosi bo'lmaydi va hammasini boshdan sotib olishingizga to'g'ri keladi. Aytgancha, joystickni ulab qo'ysangiz, o'yinlarni ham bemalol ko'zoynakda o'ynab o'tiraverasiz. Narxi 3,500 dollardan boshlanadi. Ha, juda ham qimmat va hozirgi paytda mana shu birinchi modelni men to'g'risini aytsam olmagan bo'lardim, chunki ikkinchi modeli chiqqanda u ancha yaxshiroq chiqishi kerak. Bu birinchi versiyasini birinchi qadam desa bo'ladi, eksperiment desa bo'ladi. O'shanga xuddi iPhone'lar har safar yaxshilanib borgandek, bu ham yaxshilanib borish kerak. Lekin men bu yerda o'tirib olib o'zimcha hozir katta gapiryapman, birinchi qadam, eksperiment deb gapiryapman, lekin bu revolyutsiya odamlar, zamon o'zgardi shundan keyin. Bu g'irt anu
Первому игроку приготовиться деген кино бар-ку, ана оша башланды. Айткенче, көз ойнаклар аркалы расым ва видеога алсаңыз хам болады. Тепасыда Apple Watch-дагы түгмасы жайлашкан. Энди савал берасыз. Агарда көз ойнак тақсамчы, мен ним ошаны устыга Vision Pro-ны тақып юраманмы деп сорайсыз. Йок, агарда көзіңіз яхшы көрмесе, Vision Pro-ның ичида махсус линзалар орнатылган ва улар өзі сізні көзіңіз үшін мослашып алады. Яғни şu Vision Pro'ni bemalol oddiy ko'zoynaklar sifatida ko'chada taqib yursangiz bo'ladi va hamma narsani juda ham yaxshi ko'rasiz. Juda ham tutib ko'rgim kelyapti. Farizam o'lib qolyapti, lekin o'zimizdan tiyib turamiz. Birinchi modelni olishni tavsiya qilmayman baribir. Va nima bo'lganda ham baribir butun dunyoda 2025-yildan boshlab sotishar ekan. AQShda 24-yildan, ya'ni 23-yilda baribir topa olmaysiz hech qayerda. Fuf. Mana shunaqa yangiliklar. Apple bizni yana bir marta hayratda qoldirdi. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Qani endi fikrlaringizni yozinglar izohlarda. Nima deb o'ylaysizlar? Zamon qaysi tarafga o'zgarib boradi endi? Kutamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.